Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida qalbaki 100 AQSh dollarini muomalaga kiritgan shaxs qo'lga olindi. Bu haqda Bosh prokuratura mahalliy internet nashriga ma'lum qildi. Lekin halol mehnati bilan ko'p mablag' topib, taqdir sinovlarga yengilmagan namanganlik 70 yoshlik onaxonning qilayotgan ishlari nafaqat havasingizni keltiradi, balki ko'plab yoshlarga ham namuna bo'la oladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Muxbirimiz Mo'tabar Nurmuhammedova navbatdagi lavhamizda bu haqda batafsil so'zlab beradi. 70 yoshli Tupanisayaning turmush o'rtog'i vafot etganida 29 yoshda bo'lgan. 5 farzandni boqib katta qilish uchun u ba'zi erkaklar uddala olmaydigan yumushlarni zimmasiga oldi. Ko'p yillar maktabda o'qituvchi, bog'chada mudira vazifasida bo'lsa-da, yerga ishlov berishni ham kanda qilmadi. Axir oilada ham ota, ham ona bo'lish ayoldan juda katta qahramonlikni talab qilgan. Bu birinchi, bu ikkinchi. Bu birinchisi bu. Super navoda endi. Aya nafaqaga chiqqach ham qo'lni qovushtirib o'tira olmadi. Namangan tumanidagi Bozorboshi mahalla fuqarolar yig'inida Murodbaxsh Diyor fermer xo'jaligini tashkil qildi. Xulosamizda 13 ta ishchi bor, doim ishlaydigan. Bular hammasi nima desam o'sha ishni qilishadi. Paxta bo'lsa paxtani, hayvon bo'lsa hayvonni, bug'doy desangiz bug'doyni, limonariyaga borsam limonariyaga, teplitsaga kiring desam teplitsaga kirishib mehnat qilishadi. Hammasi judayam haligi dehqon bolalar, yer bilan ekin bilan tillashadigan bolalar. 2008 yil prezidentimizni haligi topshiriqlari bilan limonariya qiling, quyon qiling, tovuq qiling, mol qiling degan haligilarga biz limonariya qilishni o'zimizga maqsad qilib qo'ydik-da. O'sha 8 yilda 1 gektar yerda ajratib bizga berishdi. O'shaga 700 tup limon ekdim. Fermer xo'jaligi hududidagi 86 gektar maydonda bugun g'alla hosilga kirish arafasida. Mehnatimizdan kelayotgan daromaddan to'yla qilyapmiz. Mashinalar olyapmiz. Kimlargadir yordam beryapmiz. Ayaning yashash tarzi bilan yaqindan tanishgan odam yerni boqsang yer seni boqadi degan maqolni bejiz to'qmaganiga tan beradi. Xo'jalik qoshida 1 gektar maydonda limon, 70 sotix maydonda esa 16 ming tup pomidor ko'chatlari ekilgan istixona mavjud. Shuningdek, gilos va bodom kabi mevali daraxtlardan iborat bog'i ham ko'zni yashnatib turibdi. Endi maqsadimiz yurtimizga, elimizga foydamiz tegishligi, jamiyatda ozgina meni o'rnim borligidan faxrlanaman. Tarqatamiz, ehsonlar qilamiz, uni orqasidan endi allaqancha ezgu ishlarni qilib kelyapmiz. Yaratgan bog'imiz ham juda chiroyli. Har safar qachon yildi qaysi faslida kim kelsa, ashu bog'dan bir narsa yemay chiqib ketmaydi. Yerga qilingan mehnat va e'tibor ham qo'shimcha daromadga, ham farovon yashashga zamin yaratishni bugun katta-yu kichik anglab yetgan. Ammo yuzlab gektar maydonda hosil yetishtirib, uning ortidan keladigan daromadga oila tebratish ayol kishi uchun oson emas. Qahramonimiz Namangan tumanida namunali fermer degan nomga erishib, ishsiz tumandoshlari uchun ham bo'sh ish o'rinlarini yaratdi. Mo'tabar Nurmuhammedova, Zohid Musoliyev, Namangandan.